Bir gün seni degan mana akam kel, qoyanga chiqib ovni poylaymiz. Sherlarga tegmaymiz, ular o'zi kam. Ko'payib ketgan tulki ovlaymiz. Bir yigit aytyapti: "Ey birodar, bu dunyoda avvallar sherlar ko'p bo'lgan. Hozir esa hamma yerni tulkilar bosib olgan" deyapti. Va o'sha yigit bitta osmonda uchib borayotgan burgutga qarab nola qilyapti. "Ey burgut, kel, sen bilan birga biz qoyanga chiqamiz. Poylaymiz. Ammo deyapti, sherlarga tegmaymiz, ular o'zi kam. Ko'payib ketgan tulki ovlaymiz" deyapti. Seni degan man akam kel, bir gün seni degan man akam kel, qoyanga chiqib ovni poylaymiz. Sherlarga tegmaymiz, ular o'zi kam. Sherlarga tegmaymiz, ular o'zi kam. Ko'payib ketgan tulki ovlaymiz. Eyvah, eyvah.